you manage to stay unpredictable? Because you said it. No, I didn't. Yes, you did. Stop lying. I'm not lying. You're imagining things. What's imagination? Yeah. It's about two women who sit in a waiting room. U bir xonada o'tirib, nimandir kutayotgan ikki ayol haqida. Lekin nimani kutayotganliklarini o'zlari bilishmaydi. Qator g'alati personajlar kelib, ularga o'z hayotlaridan hikoya qiladilar. Aslida spektakl juda abstrakt. Biz 20-asr boshidagi dadaizm, surrealizmda bo'lgan mavzularni qo'shganmiz. Xullas, hikoya nima haqida ekanini tushunish qiyin, lekin u inson kim ekan haqida. Real. No. I quit. I refuse. If love is a game, I don't want to play. And the weak suffer what they must. Must not. And we to be so destroyed for this. When we were using artificial intelligence, we firstly used clever bots online, like the chat rooms, where you just talk to a robot and it kind of just talks back to you. Sun'iy idrokni qo'llay boshlaganimizda avvalgi internetdagi botlarni ishga soldik. Masalan, chatroomlarda robotga bir nima yozsang, u javob beradi. Odatda o'ylaymizki, robotlar hissiyotga ega emas, sevgi nima ekanini tushunmaydi. Lekin bu robotlarni insonlar yaratadi va ular ham biz kutmagan g'azab, g'am va boshqa hissiyotlarga egalar. Bu spektaklimizda robotlar nima deyotganini ba'zida tushunmaysiz. Ular bir jumla gapirib, jim bo'lib qolishadi. Qolgani qani deb o'ylanib qolasiz. Lekin aslida bu texnologiya hali mukammal emas. Shuning uchun biz ham uni mukammal demasdan sun'iy idrokning o'ta nuqsonli ekanini ko'rsatmoqchi bo'ldik. Go on, cut them off and let me bleed. So that when I'm bled and dead, you at least have my hands to remember me by. You know, in Hollywood, in a lot of films and plays that have been written recently, they kind of focus on the same narrative. Bollywoodda umuman ko'p film va spektakllarda hikoya sizga bir xil tarzda aytiladi. Britaniyada Bechdel test degan sinov bor. Unga ko'ra erkaklar mavzusidan boshqa har narsa haqida gapirgan ayollarga mukofot beriladi. Bu bilan turfa xillik rag'batlantiriladi. Film va spektakllar faqat bir mavzu haqida bo'lib tuzoqqa tushib qolgan. Odatda mualliflar ayol bo'lmagani uchun ayol faqat bir yo'sinda tasvirlanadi. Bu yolqov yondashuv. Biz esa ayollar haqida salbiy emas, balki ijobiy yangi qirralarni topishga urindik. How do you know? I know you. You've never been here before until now. You know me. There is more that unites us. Insonlar orasida farqdan ko'ra o'xshashlik ko'p. Feminizm eng boshida ayollar uchun ovoz berish huquqi va tenglikka erishishni maqsad qilgandi. Qonunan bunga erishdikmi? Demak, maqsadga yetdik deb o'yladik. Ha, O'zbekistonda ham, Britaniyada ham ayollar ovoz bera oladi. Lekin bizni birlashtiradigani shuki, barimizda noto'g'ri qarashlar mavjud. Qonunan teng bo'lsak ham, amalda teng emasmiz. Bu spektaklda biz ayollarga inson sifatida qaraymiz. Ha, spektakl mavzusi ayol, lekin asosiy mujda ayol va erkak bir jonzot ekani haqida. Hammamizga axir ishonch, mehr, yaqinlik, oila va do'stlar kerak. Hamma insonlarning ehtiyojlari mushtarak. This might sound really cheesy, but being Uzbek is honestly at the heart of everything I do. And you know that country has a rich artistic. Balki kularsiz, lekin nimaiki qilsam, asosida o'zbekligim yotadi. Bu mamlakat o'ta boy madaniy va ilm-fan tarixiga ega. Men buni o'rganishni juda sevaman. O'zbekligim hech qachon to'siq bo'lmagan. Aksincha, yordam bergan. Ikki dunyoning ham afzalligi bor menda. O'zbek bo'la turib, Edinburgda o'qiyman. My parents gave me, like, from a young age, this kind of, like,
pride in being Uzbek, just not only because it's something different. Ota-onam bolaligimdan oq o'zbekligimdan faxrlanishga o'rgatishgan. Kimni uchratmay, sen menga uchrayotgan birinchi o'zbeksan deyishadi. Ba'zida bu qiyin, chunki ko'plar O'zbekiston haqida bilmaydi. U haqida noto'g'ri tasavvurga egalar. Ular Osiyoning u qismiga qovoq deb qarab, taraqqiyotni inkor qiladilar. U yerdan qanday boy madaniyat chiqqanini anglamaydilar. Ularga buni to'g'ri tushuntirish qiyin, lekin ayni damda men rohatlanaman. Ah, dear freedom, I have conquered you at last.